Boy bo'lish uchun biznesmen bo'lish shart emas. Shunaqa insonlar borki, hunarmandda o'zi. Mana men Italiyaga da ham bir ko'rganman, tufli tikuvchi. Bitta tufligini narxi 1000 dollar ekan. U odam boy, lekin biznesmen emas. Tufli tikadi. Kuniga bitta tufli tikar ekan bu 1000 dollardan oyiga 30 000 dollar pul topadi. Mana boy, nima qiladi? Mazza qilib yashayapti. Albatta biznesmen bo'lish shart emas. Boy bo'lish uchun sevgan sohangizni va qobiliyatingiz bo'lgan sohangizni qilsangiz boy bo'lasiz. Biznesmen bo'lmasdan. Ya'ni qobiliyatingiz bo'lgan, sevgan sohangizni doimiy ravishda siz kasbga aylantirsangiz, siz boy bo'lasiz. Biznesmen bo'lmasangiz.